Assalomu alaykum qadrdonlar, sizlar charchamayapsizlarmi? Hozir biz 2026-yilda yangi kunida ikkinchi lokatsiyaga yetib kelganmiz. O'zimizni asakamizni modaga yetib keldik. Xudo xolasa farzandlari nomidan, yaqinlari nomidan, nabiralari nomidan bir onamizni xursand qilganda chiroyli podarkalarni olib keldik mana. Kirib xursand qilib chiqamiz. Qadrdonlar, yurakchani qizartirib, podpiskani bosishni hech qachon esinglardan chiqarmanglar. Sizlarni ham xonadoninglarga tabrik asaka jamoasi tashrif buyurishlik albatta nasib qilsin. Ketordik bo'lmasa, qani? Bismillah. Ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dil xumorim. Ko'zimning nuri onamdir, mening aziz umidvorim. Ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dil xumorim. Ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir, qalbimda qilagim bedor, onajonim rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor. Ko'zimning nuri onamdir, qalbimda tilagim bedor, onajonim rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor. Ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum xolalarim, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Yangi yillarni salomon kutib oldinglar. Hammalarga yoqimli ishtaha, charchab qolmayapsizlarmi? Omonsiz. Qalay kutib oldinglar yangi yil? Yaxshimi, zo'rmi? Xudo xolasa, tug'ilgan siznikimi? O'zi alohida qo'lida ko'ksilarni ko'chagada bo'lib, xudo xolasa, xolajonim, tug'ilgan kunlaringiz bilan, shukrona kuningiz bilan, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimdan, chin yuragimdan muborakbod etaman. Xudo xolasa uzoq umrlar ko'ring, hech qachon qarimay, hech qachon kasal bo'lmay, qalbingizda, dilingizda, yuragingizda nima niyatlaringiz bo'lsa, Xudo xolasa Xudoyim hamma niyatingizga yetkazsin. Kuchtimodiylarimiz qilib biz kelishimiz. Bir aytib qo'ymadimmi uni bolalar keladi? Kutilmaganda surprizda. Bizni tabrik asaga jamoat shunaqa kutilmaganda qo'qqisdan kirib qolamiz. Xudo xolasa farzandlaringiz nomidan shu xonadonga yetib kelyapman. Xolajonim, hozir gul do'konga bordim-da. Gul do'konga borsam gullar rosa ko'p edi ekanda. Qo'limda gullar ichida eng chiroyligi menman deb ajralib turadi ekan. To'xta dedim, modayda bir xolam bor dedim. Xolamni chiroyini ko'rib o'zingni o'zing hijolat topmasang bo'ldi dedim. Qarang xola, qo'limdagi gul sizni chiroyingizni ko'rib o'zini o'zi hijolat bo'lyapti. Shu gulni hozir sizga topshiraman, faqat bitta shart bilan topshiraman. Bugundan boshlab hech qachon qarimayman va kasal bo'lmayman deb va'da bersiz topshiraman. Va'da berasizmi? Bo'ldi, bitta guldiroz qarsangiz chopib gullarni ochilib yuring, hech qachon qaramay, hech qachon kasal bo'lmaydi. Va bu O'zbekistonimizda hech qaysi tug'ilgan kunni to'rtsiz tasavvur qilib bo'lmaydi, to'g'rimi? Hayotingiz to'rtta shirin bo'lsin degan maqsadda shu to'rtta ham olib kelyapman. Albatta yaqinlarni o'ylagan holatda sizlar uchun. Bitta qarzi chop bersizlar, bu to'rtta. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, doimo salomat bo'ling. Yuzingizdan kulgan havasini ko'ringlar ham. Sog' bo'lib bizdek bo'lib yashab. Xudo xolasa xola, sizlar ham o'tirganlar, ichichinglardan niyat qilib qo'yasizlar. Sizlarda ham shunaqangi yaxshi kuninglarda, chiroyli kuninglarda bizni tabrik asaka jamoasi kelib xursand qilib, sizlarga ham chiroyli podarkalar topshirib kelishdi. Albatta nasib xolajonim, bemalol o'tirib olavering. Bemalol, o'tirib oling. Gulingiz qo'lingizda tursin xola, bemalol o'tirib olavering. Hozir bitta niyat qilib qo'ydim-da. Xudo xolasa xola, yuzga kirganingizda ham bizni shu xonadoningizda yaqinlar davrasida hech qanaqa hassasiz
qarimagan holatda, kuchga to'lgan holatda, yuzingizga ajin tushmagan holatida kelinglar bolalarim deb kuting, biz kelinglar, tabriklaylar, shu kunlarga yetkazsin. Xudo xolasa katta hojilarga sertifikatlar qilib berilsin, o'zimiz ism familiyangizgacha o'qib, topshirib jo'nataylik. Borib kelganingizda uzun qizil daroshkalarda, oq kiyimlarda chiroyli ma'noli qo'shiqlar bilan kutib olishlik bizni tabrik asaga jamoamizga nasib qilsin va shu kunlarga yetkazsin. Nima dedinglar? Biz endi ijtimoiy tarmoqda ko'rishgan ekan farzandlar bilan, ko'rib niyat qilgan ekanda. Mana niyati amalga oshib yetib kelyapti. Chunki biz 2 yildan beri ota-onalarni xursand qilib yuramiz farzandlar nomidan. Bizning maqsadimiz Xudo xolasa xola, bizning maqsadimiz dunyodagi barcha ota-onalarni farzandlari nomidan, yaqinlari nomidan xursand qilib ularga podarkalar topshirish. Xola endi qarang, siz uchun hozir bitta tug'ma talantim bor, shundan foydalanib o'raman, yo'q demasiz. Bizda ana yoshini taxmin qilib to'g'ri topib qo'yishlik qobiliyatimiz bor-da. Yoshingizni so'ramadim, lekin farzandlaringizni o'zim taxmin qilib ko'rmoqchiman. Agar rostdan ham to'g'ri topib qo'ysam, chiqib militsiyaga berib yubormasangiz deydi. Bu bola nimaga to'g'ri topyapti deb sudlashib yurmaydi. Agar rostdan ham to'g'ri topib qo'ysam, qo'li bo'shlar qarshi chopyapsiz. Agar bitta qo'lida telefoniga videoga olayotganlar bo'lsa, bitta qo'lingizda 100 yilga urib ko'rasiz. Qarsa hisobida qabul qilib olaveraman. Kelishdingmi? Ha? Xola aytaveraymi? Taxmin qildim, rentgen qildim. Menimcha siz bugun 17 yoki 18 yoshda. To'g'rimi? Bekarga ikkita sonni aytmadim. Xudo xohlasa, Xudoyim shunaqangi 18 yoshda yana 18 tasini bersin. Har birida har yilida kelaylik, tabriklaylik, ash kunlarga yetkazsin. Keyingi yilda shu kunida ham siz bilan ko'rishlik, albatta nasibsiz. Keyingi yilda shu kunida ham chiroyli podarkalar bilan kelaylik, Xudo xohlasa. Salomat bo'lsangiz bo'ldi. Endi xolajonim nechta farzandlardan bo'lsa? To'rtta. Ha, to'rala farzandingiz nomidan, nabiralaringiz nomidan bir dona she'rim bor. Yo'q demasiz ijro qilib beraman. Bularni ijro qilaman, jamiki onalarimiz uchun, xudo xolasa. Boshim qo'yay bugun pok poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim tanhoginam, jonajonim, boringizga shukr deyman, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim, yorug' yuzim himmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz, boringizga shukr ona, boringizga. Qalbimdasiz, doim mening jonimdasiz, qayda bo'lsam hayolimda yodimdasiz. Baxtiyorman gar bo'lsangiz yonimdasiz, boringizga shukr ona, boringizga. Farishtalar o'tib o'ngu so'lingizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin, aylanayin men bolam degan tilingizdan, boringizga shukr ona, boringizga. Orqilaman hamma qilgan xatoyimdan, ko'nglingizga bergan nogoh jafoyimdan. Umringizni so'ray qodir Xudoyimdan, boringizga shukr ona, boringizga. Boringizga shukr ona, boringizga. Xolajonim boringizga shukr qiladigan shunday farzandlaringiz, nabiralaringiz, yaqinlaringiz hamma salomat bo'lsin, sog' bo'lsin. Endi siz uchun yana bir dona qo'shig'imiz bor. Ayting desiz aytamiz, aytmang desiz majbur aytamiz, eshitishga majbur bo'lasiz. Ularni ijro qilaveramiz. Jamiki farzandlar uchun, onalarimiz uchun. Qarang, ha. Yarim oqshomgacha bola beshigini. Hey.
kunlari boshqacha xolos. Odam maza qilaveradi, jonli ijro etsa, xudo xolasa xolajonim bugungi kunda qahramonisiz siz. Bugungi kundagi chiroyli dasturxonlar, chiroyli gullar, chiroyli tort va chiroyli jonli ijrodagi qo'shiq, she'rlar faqat siz uchun bo'ldi. Xudo xolasa bugundan boshlab miyangizda qanaqangi g'am tashvishingiz bo'lsa bir chekkaga shuni chiqarib yuborasizda, hayotda kulib, o'ynab, maza qilib yashasangiz, shuni o'zi katta baxt. Uni avazonga aytganda yashayversangiz bo'ldi xolos. Xudo xolasa yelkangizdan to ag'darilganday bo'ldimi? Xursandmiz xolajonim. Taassurotlar qanaqa xola? Yaxshi, yaxshi. Ali surpriz kutilmaganda surpriz va bo'lakcha bo'ladi. Xolajonim salomat bo'lsangiz bo'ldi. Sog' bo'lsangiz bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat. Yuzingizdan kulgi arimasin, tabassum arimasin. Bu dunyoda ota-onalarimiz uchun qancha bir pazarga topshirib, qancha ko'nglini olsa, ertaga bizga ham farzandlari nomidan qaytadi. Xudo xolasa xola salomat bo'lsangiz bo'ldi. Doimo kuch-quvvatga to'lib yuring, to'lib yuring. Hozir bizni shu xonadonga chaqirgan, olib kelgan farzandlaringiz haqqiga bitta chiroyli duo qilib qo'yasiz. Xudo xolasa bizga esdalik bo'lib qoladi. Xolos, qani? Keling, duo qilib qo'yasizlar. Siz ayting, siz ayting. Ha, xola bitta duo qilavering. Ayting. Siz ayting, yo'qda bor. Ha, duo qilavering. Ilohi amin. Tinchlik, omonlik, xotirjamlik, tansaharlik bo'lsin. Allohim shunday onalarni hurmat qilib, ota-onalarni hurmat qilganiga bolalarimga rahmat. Saytjon Qo'shibeylarga rahmat. Hammalariga rahmat, kelinlarga ham rahmat. Onalarni shunday e'zozlab, shu darajaga yetkazgan kelinlarga birinchi rahmat. Onalarni hurmat qildirgan. Xudoyo tanjonlari sog' bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarasin. Allohim sizlarni ham Alloh hamisha panohida asrasin. Martabalar ulug' bo'lsin. Alloh hammadan yuqori qilsin. Topganinglarga Alloh baraka bersin. Allohim shunaqa hamma ota-onalarni ko'nglini olib yurganini Xudoyo mana sog' bo'lib salomat yuraveringlar. Xudoyo topganlaringlarda hamisha mana shunaqa yaxshilik kunlarda ota-onalarga, onalarning duolarini olgani Alloh nasib etsin. Allohim katta hajlarga boringlar. Bolalaringlarni orzu havasini ko'ringlar hammanglar. Shu tumanni tashrif qilgan rahbariyatinglarga ham rahmat. Sizlarga ham rahmat. Shunday onalar hurmat qilgan jiyanlarimga ham rahmat. Xudoyo tanjonlari sog' bo'lsin. Hammalaring qo'shganlar bilan qo'sha qaringlar. Nimaki bo'lsa niyatinglar bo'lsa, Allohim niyatinglarga yetkazsin. Aytganlaringiz xola xursandmisizlar? Xursand bo'linglarmi? Xudo xolasa xonadoninglarda shunaqangi xursandchilik kuninglar ko'p bo'lsin, to'ylar bo'lsin, bizni tabrik asaga jamoasini aytish esdan chiqmasin xola. Tug'ilgan kun yaxshi o'tkazib olasiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ladi. Rahmat katta. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ladi.